Siz ham telefoningiz bosh ekrani va ilovalaringiz mana shunday noodatiy animatsiya bilan ochiladigan bo'lishini istaysizmi? Hozir sizga shuni o'rgataman. Faqat oldindan kelishib olamiz. Videoning foydali bo'lsa, like bosib, profilga obuna bo'lib qo'yasiz. Play Marketga kirib, XMAT deb qidirib, mana shu ilovani yuklab oling. Dinia Launcher deb qidirib, bu ilovani ham yuklab oling. XMAT ilovasiga kirib, ro'yxatdan o'tib, O'zbekistondagi har qanday viloyatdan turib, Toshkentdagi eng kuchli shifokorlarga ko'rinib, juda ham arzon narxda onlayn maslahat olishingiz mumkin. Dinia Launcher ilovasiga kirib, pastdagi tasdiqlash belgisini bosib, launcherni o'rnatasiz, o'nga surib, Dinia sozlamalariga kirib, yuqoridagi 3 nuqtani bosib, standart sifatda o'rnatishni bosib, bosh ekran ilovasiga kirib, bu yerdan One UI dan Dinia Launcherga o'tkazib qo'yasiz. DNA sozlamalariga qayta kirib, launcher uslubiga kirib, bu yerdan klassik uslubdan holografik rejimga o'tkazib qo'yasiz. Endi sizning telefoningizdagi ilovalaringiz ham mana shunday noodatiy shar shaklidagi animatsiya bilan suzib yurishadi.